Assalomu alaykum hammaga. Haytbayev blog kanalining obunachilari yoki meni tasodifan kuzatib turgan insonlar. Xullas, bugungi videomiz umuman hech qayerda, menimcha hali hech qayerda bo'lmagan bu video. Ya'ni menimcha endi pronto joyda bo'lgan bo'lsa ham bu narsa O'zbekistonda hali bo'lmagan. Agar kanalimni kuzatib borsangiz, O'zbekistonda bo'lmagan yangiliklar kanalimdagi videolarning orasidan topishingiz mumkin. Shu o'rinda bir narsani aytib o'tishim kerak. Kanalimizda obunachilar soni 170 bitta bo'ldi. Shuni 200 ta qilishga yordamlashsangiz men juda xursand bo'lgan bo'lardim. Agar kim obuna bo'lmasdan videoni tomosha qilayotgan bo'lsa, pastdagi podpisatsiya tugmasini shundoq bosib qo'ysa, men undan xursand bo'lgan bo'lardim. Sababi bu siz uchun oddiy narsa, lekin men uchun muhim ahamiyat kasb etadi. Yana bitta narsa, videoga oldindan like bosib qo'yishingizni iltimos qilardim. Sababi videoni ko'proq odam ko'rishi uchun. Yana bitta gap, like bosishingiz, ya'ni like bosishingizning sababini aytib o'tmoqchiman. Video oldidan ertadan qaror chiqardi demang. Sabab video aniq sizga yoqadi. Aniq. Oldindan like bosib qo'yavering. Men sizga va'da beraman. Albatta. Hozir boshqa joyga o'tib olamiz. Mana. Xullas, bugun sizga video shu haqidagi Instagramda ko'pchilik o'zining podpisik, ya'ni follower yig'ish uchun o'zining profilini rivojlantirmoqchi bo'lganlar, follower yig'ish uchun boshqa o'zi tanimagan yoki bironta Instagramda rekomendatsiyada chiqqan insonlarga follow qilishadi va ulardan ответ kutishadi. Ko'pchilik insonlar bir deganda ko'p insonga bosib yuborishadi yoki uning podpiska, ya'ni followinglari ko'payib ketishi natijasida keyin notanish insonlarning videolari yoki xullas istoriyalari uning profilida, lentasida, ya'ni chiqib qolishi bu yoqimsiz holat albatta. Lekin bitta yomon tarafi ham bor. Agar faqat tanish bilishlaringizga bosib qo'ysangiz, hech kim sizni, agarda mashhur inson bo'lmasangiz, tushida ko'rib sizga follow qilmaydi menimcha. Agar sizning tanishingiz bo'lmasa albatta. Yana bitta gap, bugun shu masala, ya'ni bu global muammo desak ham bo'ladi. Shu muammoni yechishga harakat qilamiz. Sizga oddiy misol, masalan, 1000 ta yoki 1500 ta podpiska bo'lib ketadi va buning qaytarishining natijasida Instagram akkauntimiz blok holatiga tushib qoladi. Bu albatta hech kimga yoqmaydi, hech kimga like bosa olmaysiz. Faqatgina istoriya ko'rib, video ko'rib o'tirishingiz mumkin. Ko'pchilik tushgan. Yana bitta gap, mana shu tepada hozir bitta video chiqadi. Bu videoda Instagramda blokdan chiqishni o'rgatganman. Keyin yana bitta sizga Instagramning sirini aytib o'tmoqchiman. Siz videoga to'g'ri kirdingiz. Albatta, xursand bo'ling, chunki sizga Instagramning bitta sirini aytaman. Bu yo'l bilan hech qachon blokka tushmaysiz. Sabab Instagramda bitta sir bor. Ko'pchilik, masalan, podpiskangiz ko'payib ketgan holatlarda o'zingizning podpiskalaringizni kamaytirish natijasida siz blok holatiga tushasiz, ya'ni ko'pchilikdan bir vaqtning o'zida qaytarish natijasida. Agarda siz 50 ta odamdan bitta qaytarib va orada 30 daqiqa tanaffus qilib yana shunday qaytarsangiz, Instagram sizni bloklamaydi. Yodingizda tuting, 50 ta odam va 30 daqiqa vaqt o'tgandan keyin yana 50 ta odam. Agar bu usul ish bermasa, sizga mana bu dasturni tavsiya qilaman. Followers Assistant Pro. Bu dasturni hech qayerdan qidirib ham o'tirmang. Play Marketda umuman yo'q. Google'dan qidirsangiz ishlamaydigan versiya yoki eski versiyasini sizga topib berishadi. Agarda bu programmani hozir ko'rsatib o'taman, bu sizga kerak bo'lsa menga Telegram'da yozsangiz, men sizga shu dasturni tashlab beraman albatta. Lekin bitta sharti bor. Shu yozgan paytingizda uni gaplashamiz. Xullas, video cho'zilib ketyapti.
hozir o'sha dasturga kirib ko'rsataman. Bu o'zimni nima desa bo'ladi, asnavnoy haqiqiy profilim. Sizga hozir boshqa profilga kirib ko'rsatmoqchiman. Ya'ni siz qanday registratsiyani o'tishingizni men add profilni bosib ko'rsam, mana shunday sizga oyna chiqadi. Bu yerdan men boshqa fake profilimning nomini yozib ko'rsataman sizga. Parol yozguncha poza berib turamiz. Va mana men parolni yozib ham oldim. Xullas bunday holat sizga duch kelgan paytda bir narsani yodingizda tuting. Bu use proxyni boshlashingiz shart emas, lekin mana bu simulate a new device degan joyini yaxshilab qarang. Shu joyini bossangiz bu Instagramingizga xabar boradi, ya'ni sizning accountingizga boshqa mestapolojeniya boshqa joydan kirildi. Ya'ni sirli yo'l bilan parolingizni almashtirasizmi, xullas muammolar kelib chiqishi mumkin. Agar bu nima dasturga ishonsangiz, albatta ishoning, bu ishonchli dastur, o'zim kafolat beraman. Bu ashibka ham berib qolmaydi umuman. Xullas eng yaxshi dasturlardan biri, ya'ni dasturchilarga kerak bo'lgan. Bu yerdan add tugmasini bosasiz va xullas hozir mana zagruzka va mana shu profilga o'tdingiz. Mana 73 ta follower, 286 ta following. Bu dasturga kirganingizdan keyin mana bu yerda who doesn't follow, ya'ni xullas ko'p narsani ko'rsangiz bo'ladi. Mana hozir sizga kisichka bilan ko'rsataman hammasini. Mana bu yerda mana uyini belgisi turibdi. Shu joyga bossangiz, siz asnoviy menyuga o'tasiz. Mana following. Keyin ozgina zagruzka qiladi. Bu yerdan xullas siz bir vaqtning o'zida xohlasangiz 200 tadan admin, ya'ni bekor qilishingiz mumkin podpiskalaringizni. Bu yerda o'zingiz bosib chiqsangiz ham tezroq nima qiladi? Admin qiladi. Ya'ni bekor qiladi podpiskalaringizni. Keyin bu yerdan xullas programmaning ichiga kirib ko'rsangiz, siz kimga bossangiz, u sizga ответni podpiska qaytarganmi yoki qaytarmagan bo'lsa, shulardan admin qilib tashlash imkoniyati bor. Xullas sizga hozir ko'rsataman. Masalan, например, bir ikkita insonni admin qilib ko'rsataman. Mana. Xullas, pastroq o'tamiz. Tanimaydigan insonga. Mana. Xullas, ana qilib bosib chiqsangiz, o'zi admin qilaveradi. Xullas sizga yana bitta sirni aytib o'tmoqchiman. Sizga bitta dasturni tavsiya qilaman. Bu dastur mana Quick Auto Clicker, ya'ni bu Play Marketga kirsangiz albatta bor bu dastur. Auto Clicker deb qidirsangiz, bu shunday dasturki, kirsangiz bu dasturni shunchaki telefoningizga kasaniya berib turadi o'zi, ya'ni telefonga tegib turadi, sensorga bosib turgandek. Simulyator bu xullas. Bu programmada kerak bo'ladi, ya'ni bu yerdan bosib qo'ysangiz ham bo'ladi, lekin mana bu joyga avtoklikerni to'g'lab qo'ysangiz o'zi admin berib turaveradi. Unfollowing background degan joyi bor, unfollow bor. Xohlasangiz mana bu joydan to'g'irlashingiz mumkin. Select random. Mana shu xohlasangiz eng tegidan admin qilishni boshlaydi yoki tepadan. Xullas, dasturni o'zingiz ishlatib ko'rsangiz, afzallik tomonlarini ko'rishingiz mumkin. Dastur bilan umuman blokka tushmaysiz. O'zim necha marta ishlatganman, 1500 ta podpiskamni shu dastur yordamida qaytarganman. Bu dastur bilan umuman blokka tushmaysiz. Xullas, bugungi videomiz shundan iborat edi. Kanalga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Va videoga albatta like bosib qo'ying. Agar biron joyida xato ketgan bo'lsa yoki sizning tushunmagan joylaringiz yoki video yoqqan bo'lsa, albatta kommentariyaga yaxshi fikrlaringizni yozib qo'yishingizni iltimos qilib qolar edim. Xullas, keyingi videogacha xayrlashib qolamiz.